So'ng biz onamniki kasal. Ikkala bo'ylari qurib qolgan. Boshqa ilojimiz qolmadi. Beshariqdan bizga murojaat tushgandi. Borganimizda esa masjid yonida onasi uchun ehson so'rab turgan ikkita qizni ko'rib qoldik. Onam kasal, ikkala buyragi ham qurib qolgan. O'shanga ehson yiqqani chiqdik. To'rtta qizmiz. Eng kichkina singlim naryoqda turibdi. Boshqa ilojimiz qolmadi. Ikkala buyragi qurib qolgan. Bu qizchani so'zlarini eshitib etlarim jimirlab ketdi. Oiladagi to'rtta qiz onasini operatsiyasi uchun mablag' yig'ayotgan ekan. Ularni mashinaga o'tirg'izdim va birgalikda uylariga bordik. Biz mana shu yerda yashaymiz, ikki xonali domda. 800 mingni oyiga ijarada turamiz. Mana shu yerda. Uylariga kirayotganimizda esa g'alati holatga duch kelib qoldik. Aya, nima bo'ldi? Yaxshimisiz? Har kun shunaqa qiynalyapti. Bekordan bekor ko'chalarga chiqqanimiz yo'q. Mana ahvolini qarang. 10 ming dollar atrofida pul kerak edi. Unaqa katta summani biz qo'limizdan kelmayapti topish. Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketasiz bizni baxtimizga. Saxiy insonlar, saxovatpesha insonlar ko'p, bizga ham yordam beradi, Xudo xohlasa. Zakot beraman deydiganlar bo'lsa, mana haqiqiy muhtoj. Ehson qilaman deydiganlar bo'lsa, bilasizlar, Ramazon oyida qilingan ehson 700 bo'lib qaytadi inshaalloh. Xudo xohlasa, mana shu ro'za Ramazonda yig'iladi. Siz xavotir olmang. Onangiz hali yaxshi bo'lib ketadilar. O'tganingiz kelsin. Do'stlar, birinchi videomizda 3000 ga yaqin mablag' yiqqan bo'lsak, yana 10 ming dollar yig'ishimiz kerak. Ekranda o'zlarini kartalari. Sizdan iltimos, shu to'rtta qizlar operatsiya uchun pul topolmasdan yetim bo'lib qolmasin. Ehson qilishga pulingiz bo'lmasa, mana shu videoga like bo'lsa, bitta istoriya qilib bering. Kommentariyaga chiroyli qilib duo qilib yozib qo'ying.